Abduram aka, как раз sen kerak edim, bu. Behruz, urushasan. Ana amaki bilan. Amaki emas, yoshi tengsan buni. Yo'q, a soqolini qarang. A san bo'ying uzunmi? Bitti. Urushasan. O'tiraverasan, ukangni uryapti. Ha, o'l, chimola. Aka uka bo'lib bitta boladan kaltayishdi. E bo'ldi tog'a, men o'qishim bor, ketamiz. Qayerda o'qiysan? ICFT institutida o'qiyman. Bo'lmasa Behruz san qol. A tog'a, men ham o'sha yerda o'qiyman. E, san bironta o'qishga borganini ko'rmaganman. Tog'a, ISFTda onlayn masofaviy ta'lim yo'nalishi bor. Unga borish shart emas, uyda turib ham o'qisa bo'laveradi. Qolasan. E, akang ketib zerikib qolding, a? Yo'q, yaxshi. Anga qara, ish topib beraymi? Tog'a, mana shu uyga hech kirmadikda, bir kiraylikchi. Keyin kirasan. G'isht quyishni bilasan? Yo'q, вообще bilmayman. Menga qara, loyini qilib berib tursang bo'ldi, o'zim quyib yuboraman, a? Rosa ishondimda. Bir pasda bo'lamiz, o'zi kamgina xolos. Nechta? 40 mingta. Tur, ketdik. Kechqurun qochib ketaman. Bang.